Assalomu alaykum. Hukumatdan ana inspektor dada, yaxshimisiz? Rahmat, Alloh sizga to'g'ri uyali qo'l telefonidan foydalanasiz. Dabi aka? Men harakat davomida uyali qo'l telefonidan foydalanasiz. Foydalanganim yo'q. Ha. Foydalanganim yo'q. Nima qildingiz? Telefon suyta borga to'xtaganimda telefon qilmoqchi edim. Ha? Qizilga to'xtagandan keyin telefon tushirib olasizmi? To'xtaganimdan keyin o'chiq ekan tushirdim. Nima qildingiz? O'chiq ekan telefon tushirdim. Qizilga to'xtaganimda telefon qilmoqchi bo'ldim. Qizilga to'xtab turibman. Harakatlanish davomida emas. Ha, qaysi davomida bo'ldi? To'xtab turish davomida telefon qilmoqchi bo'ldim. To'xtab turish davomida emas. Hozir siz nima kamerani yoqib olib, meni qo'rqitmoqchimisiz? Yo'q, siz uchun siz qo'rqitdingiz. Endi-da, hozir kamerani yoqib olasiz-da. Buni meni qo'rqitadigan anaqa. Siz qo'rqitib olganmi? Xo'p, hozir siz telefonda gaplashding demoqchisiz, to'g'rimi? Men siz foydalandingizmi? Gaplashdingiz degan joyim yo'q hali. Foydalanganim yo'q. Chunki men sizni to'xtatib ko'rganimda qo'lingizda telefonni sekin tushirib oldingiz. Foydalanganim yo'q. Sizmi? Karamatullo. Karamatullo, ismim Muhammad mana. Karamatullo. Endi bu telefonda gaplashasizmi, gaplashmaysizmi sizga havola. Har doim mart bo'lib tan oling. Bu inspektor sizga yordam beradi. Ramini quloq olib, buni qo'rqitib. Men bu narsadan qo'rqqanimda 17 yildan beri bu sohada ishlamas edim. Tushundim. Sizning aybingiz borligi uchun men sizni tortib oldim. Qizimda bo'lsa ham tortib oldim. Chunki qizining narushinasi 12 yildan qimmatroq. Arzonroq. Sizni qilgan narushingizdan arzonroq. Bunaqa menga sita bo'lib ko'rsatasiz. Men sizga inspektorman, men sizni tortib oldim. Keyin safariga qarab. Mamini yoqishdan oldi, o'zingiz taniy, aybingizni tan olingda, inspektorga to'g'risini gapiring, vaziyatingizni tushuntiring. Mana shunaqa bo'lib qoldi, majbur bo'ldim shu narsani qilish ketsangiz, bu inspektor sizga yordam beradi. Bundan qo'rqadigan bo'lsam nima kerak bu ko'chada ishlagan. Bir safariga yaxshi bola bo'lsangiz, hamma sizga yaxshilik qiladi.